Hammaga salom, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun birinchi marta hayotimda uyg'urcha lag'mon qilaman. Agar lag'mon qiluvchilar ko'rsalaring xafa bo'lmanglar, chunki birinchi marta qilishim. Bir dona tuxumga tuzli suvga xamir qo'ya olamiz. Internetdan ko'rib o'rganganman to'g'risi. Shu yoshimga kirib birinchi marta uyg'ur lag'mon qilishim. Agar o'xshamasa, uyg'ur lag'monchilar xafa bo'lmaysizlar. Tuzli suv qilib, tuxumimizni yaxshilab aralashtirib, un solib, qattiqqina xamir qilib olamiz. Kerakicha un solib, unimizni qattiqroq xamir qilamiz. Maniki u daraja qattiq bo'lmadi, lekin juda ham yaxshi bo'ldi. Xamirimizni qilib bo'lib, yarim soatga tinglantirib qo'ydim. Yarim soatdan keyin olib, yoyib, kusoklarga bo'lib kesib oldim. Lenta shaklida. Xamir oralarida havosi qolmaslik kerak. Lentalarga kesib oldim. Menimcha men juda ham unaqa 50 qilib kesdim. Chunki cho'zishda 2 ga 3 ga bo'ldim. Bu yog'da yana ham ko'payib cho'zilib ketar ekan. Keyingi safar qilsam ozgina ingichkaroq kesaman. Endi qo'limizni ozgina yog'lab, xamirlarimizni o'rab chiqamiz ekan. Juda ham lag'mon necha pul bo'lsa ham og'rinmasdan olib ichish kerak ekan. Chunki juda ham mashaqqatli, mehnat sevar ovqat ekan, to'g'risi. Birinchi marta qilishim. Nozik ish ekan aslida. Shunaqa qilib xamirlarni qo'lim yog'lab, rulet qilib hammasini o'rab, tarilkaga o'rab tayyorlab oldim. Qalin qilganim uchun ozgina qiynaldim. Ingichkaroq kesishim kerak edi. Shunaqa qilib hammasini o'rab, ustidan yana yog' qilib, yopishmasligi uchun yana yarim soatga tinglantirib qo'ydim. Yarim soat yana dam oldi bu. Yog' bilan yana ham yumshoq bo'lib, cho'ziluvchan bo'lar ekan. Mana endi bismillah deb xamirlar cho'zishni boshladim. O tarafga, bu tarafga haqiqatdan ham cho'zmay ekan. Cho'zish kerak ekan. Lekin har doim qilgani qo'rqardim. Bu safar bismillah deb qilib ko'rdim, qanaqa chiqar ekan deb. Mana shu holga keltirib oldim. Yana bir dunyo xamirlarim turibdi. Sizlarga ko'rsatish uchun ozginasini tayyorlab oldim. Shu qaynagan suvga tuz solib, ozgina yog' qo'yib,
Çözgen lamollarımı salıp az azdan saldım. Çünkü ben birinci kılışım. Korktum doğrusu. Kop koptan kaynatışke. Şu şekilde gelip kaynap çıktı. Hamasını kaynatıp aldım şuna kılıp. Endi üstüge kıyma kılaman deyip. Üyde bor masalıqlardan sabzavatlar tayarlab aldım. Qiymadan qilaman. Go'shtdan qilsa ham zo'r chiqsa kerak. Go'shimiz yo'qligiga qiymadan qildim. Mana qiymani qilib suvini quyib pishirib oldim qiylasini üstüge. Tovog'imizga tayyorlab üstüge qiyladan qo'ydim. Agar yoqqan bo'lsa video like bosinglar. Oldindan kattakon rahmat. Hammaga omad, Allohga omonat bo'linglar.